Assalomu alaykum yaxshilar, kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan juda ham bir mazalikkina, tez hazm bo'ladigan yengil taom tayyorlaymiz. Suyuq ovqat. Buning uchun biz xamir tayyorlab olishimiz kerak. Xamirni tuxum, tuzli suvda qattiqroq qilib qorib, tindirgan olib qo'yamiz. Masalliqlarni, barcha masalliqlarni aniq miqdorini opisiyonda yozib qoldiraman. Orada yarım saat 40 minut atrofda vaqt o'tgandan so'ng xamirni yana bir marta yaxshilab mushtlab tindirgan olib qo'yamiz. Xamir yaxshilab tinib turadi. Bu arada esa qovurma sho'rvasini tayyorlab olamiz. Go'sht, kartoshka, sabzi, piyozlarni kichik to'rburchak shaklida to'g'rab tayyorlab olamiz va qozonga yog' solib, yarim chumch yoqqa ketma-ketlikda go'sht, piyoz, sabzi, kartoshka mana shu ketma-ketlikda qovurib yaxshilab suv quyib qovurma sho'rvasini qaynatib qo'yamiz. Sho'rvasi taxminan 1 soatlarda qaynab pishib tayyor bo'ladi. Va bu arada suv quyib qo'yganimizdan so'ng esa biz xamirni yoyib qo'yishimiz kerak. Xamirni oldinroqdan mana shu qaynatma sho'rvasiga suvni solgandan so'ng xamirni men yoyib qo'yaman, bir pas qoldiraman stol ustida. Shunda xamir sal ustki qismi qotadi, juda ham qotib ketmaydi. Ustki qismi sal qotadi. Shunda kesganda juda ham chiroyli bo'lib, o'z shaklini saqlab qoladi. Ya'ni bir-biriga yopishib ketmaydi. Xuddi mana shu ko'rinishda xamirni yupqa ingichka qilib yoyib, stol ustida qoldiramiz. Taxminan 40 minut atrofida qoladi. Xamir ustki qismi ozgina qotadi va hech qanaqa un sepmaymiz. Shu turishda xamirni dumaloq shaklda o'rab, ikkiga bo'lib olaman. O'rtasidan kesishga qulay bo'lgani uchun va pichoqda mayin qilib, xuddi mana shunaqa lapsha deydi, ayrimlar ugra deydi. Mana shunaqa shaklda, uzun somoncha shaklda kesib olamiz xamirni. Mana ko'rib turganingizdek juda ham chiroyli bir-biriga yopishib qolmaydi, chunki xamirni sal qotirib olgandik ustki qismini. Mana shu ko'rinishda kesib olamiz hamma xamirimizni va qaynab turgan sho'rvamizga kerakli qismini solamiz. Men hammasini solmadim, chunki bu yoqda xamirim ko'proq edi. Yarmini olib morozilkada muzlatib qo'ysangiz bo'ladi. Muzxonaga solib keyingi ovqatlar uchun bemalol ishlatasiz. Xuddi mana shu ko'rinishda kesib olamiz. Eslatib o'taman, masalliqlarni barchasini aniq miqdorini opisiyonda yozib qoldiraman. Bu taomni men onajonimdan o'rganganman. Ancha yillardan buyon tayyorlanadi biz tomonlarda bu ovqat. Juda ham mazali, ko'pchilik sevib iste'mol qiladi. Mana sho'rvalar qaynab turibdi. Qaynab turgan holatda mana shu kesgan xamirimni yarmini soldim va qaynab chiqishini kutamiz. Taxminan 3 minut 4 minut atrofida qaynagandan so'ng yetadi. Gazni o'chirib, qopqog'ini yopib, yana 5 minut qoldirsak taomimiz tayyor bo'ladi. Mana yaxshilab qaynab chiqdi. Aralashtirib turamiz orada. Va taomimiz tayyor. Mana 5 minut dimlab qo'ydim. Gaz olovini o'chirib va 5 minut o'tgandan so'ng idishga suzdim. Suvlari ham tiniq. Ko'rib turganlaringizdek xamirlari ham unaqa titilib ketmagan. Juda ham mazali. O'ylaymanki bugungi taom ham sizlarga manzur bo'ldi. Albatta tayyorlab ko'ring, hammaga yoqadi. Bolajonlarga ham, qariyalarga ham. Birdek mazali ko'katlar bilan, achchiq qalampirlar, qatiqlar bilan ichishga juda ham mazali taom. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling. Videoga like qo'yishni unutmang. Xayr.